Assalomu alaykum, hurmatli bozorchi bola kanali obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugun biz Andijon viloyati Izboskan tumanining 5-bo'lim qishlog'idamiz. Sabab bu yerda shu qishloqda nomi chiqqan bir gulchilik bilan shug'ullanadigan Qodirjon buvamizni eshitib qolib bu yerga yetib keldik. Bizni bu videoda qilishimizdan maqsad uy sharoitida gulning orqasidan daromad topish haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Bu yerda hozir Qodirjon akamiz necha xil turli guli bor va buni qanday parvarishlaydi va qanchadan sotiladi va bir oy davomida qancha daromad oladi. Mana shunda sir-sinoatlar haqida Qodirjon akamiz bilan suhbatlashamiz va bizni kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yasizlar va videolarimizga bitta like bosib tanishlarga yuborib qo'yamiz. Hozir batafsil ma'lumotda shu xonadonda yashovchi Qodirjon akamiz bilan suhbatlashib bilib olamiz. Marhamat, boshladik. Avvalo xonadonimizga xush kelibsizlar. Hurmatli tomoshabinlar, mana biz şu qishloq sharoitida yaşab öz uyimizda shunaqa dekonchilik bilan shug'ullanamiz. Bu dekonchilikni shug'ullanishimga sabab nafaqaga chiqqanimdan keyin o'zimni bir mehnat bilan mashg'ulish maqsadida shu hunarni o'rganganman. Bu hunarni orqasidan mana shu kungadek xudo xolisa salomatligimiz yaxshi harakatda kelyapmiz. Gullarimizning turlari bir 50-60 dan ortiq bor. Bu gullarni har yili, yiliga qarab, vaqtiga qarab, ularni yangi sortlar chiqsa, yangi sortlari, yangi navlarini olib kelib, yangilarini o'stiramiz. 2 oyda tayyor bo'ladigan, 6 oyda tayyor bo'ladigan, 1 yilda tayyor bo'ladigan gullarimiz mana shuda bor. Shu issiqxonamizning ichida mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Bo'lmaganda 50-60 tur navdagi gullarimiz o'stirilyapti. Shu gullarning orqasidan oiladagi farzandlarimiz, o'g'il-qizlarimiz, nevaralarimiz, qo'yinki oilada qancha a'zo bo'lishimizdan qat'iy nazar shu ish bilan mashg'ulmiz. Har bir odamning yoshiga qarab ish o'zi bor. Suv tashiydiganiga suv tashiydigan, turpoq tashiydiganiga turpoq tashiydigan, bir so'z men aytadigan bo'lsam, hech bekar turadigan oilamizda odam yo'q. Ular hammasi shu ish bilan shug'ullanadi. Qo'li bo'sh bo'ldiki, shuni ichidamiz. Bitta insonga bu ishni qilaman desa, yuragidan chiqarib 24 soat vaqt yetmaydi. Bu shunaqa hunar. Kimki shunaqa ishni xohlasa, yaxshi ko'rsa, bunga harakat qilsa kam bo'lmaydi. Rahmat, demak, agar mabodo shu sohaga qiziqib bironta odam kelib menga o'rgating desa shogirdlik olasiz? Albatta. Albatta, men o'zim ham bir shogirdni qo'ldan chiqqanman. Hozir shogird ustam bor. 80-90 da atrofiga borib qolgan odam tirik. Shu odam orqali bu hunarni o'rganganman. Chunki bir hunarni qilishdan oldin albatta usta ko'rmagan odam bir ishni qilishi qiyin. Har qanday ishga qunt qiladigan bo'lsangiz, avval usta ko'ring. Ashu ustadan o'rganing. Mana shu o'rgangan narsalarimni ustam sababli o'rganganman. Ustam xizmat ko'rsatgan, agronom bo'lgan sovet davrida endi. Shu odam orqali mana shu hunarni o'rganganman. Shu odamning uyida nima qilingan bo'lsa borib, ashundan andoza olib kelib, mana shu uyda targ'ib qilganman. Mana shuni orqasidan, shu ustam orqali mana shu darajaga issiqxonamizga olib keldik. Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Bu narsani qiladigan odam kimki asosan gulga ishtiyoq bo'lish kerak, gulga havas bo'lish kerak, gulga orzu bo'lish kerak. Gulni his qiladigan odam bo'lsa, bu ish bilan shug'ullanish kerak. Ammo haligi ishni qattiq ekan, og'ir ekan deydigan odam bo'lsa, bu ish bilan shug'ullanmagani ham afzal. Chunki buni tagida faqat mehnat yotadi, bo'sh vaqt bo'lmaydi. Chunki har doim shu gulni ichida ish chiqaveradi. Shuning uchun kimki bu narsani qilaman, shunaqa mehnatdan qochmayman, shuni men xohlayman, shunga men qiziqaman degan odam bo'lsa, bemalol kelaveradi. Qo'limizdan kelganicha, bilganimizcha, o'zimizdan ortilgan tajribani albatta odamlarga tarqatishda harakat qilamiz. Eldan elga nab deyilgan narsa bor. Kimki buni qilaman desa, bizda hech qachon yo'q deyish bo'lmaydi. Rahmat.
Xo'p, asosan bizning kanalimizda yoritib beriladigan narsa daromadga bog'liq. Hozir ko'rib turgan obunachilarimiz uchun bir oyda shu ko'pchilikni orqasidan qancha daromad topasiz, agar sir bo'lmasa. Endi gap mundayda, bu bitta inson omiliga emas, ob-havoga ham bog'liq. Yana belgilanmagan, misoliga dekabr oyida mancha topaman, noyabr oyida mancha topaman deyish bu to'g'ri kelmaydi deganlar. Nimaga unday deyapsiz? Mavsum yaxshi chiqsa qishda, ob-havo ma'qulroq bo'lsa yaxshi daromad bo'ladi. Agar ob-havo sal qiyinchiliklar bo'lsa, kasalliklar tushib qolsa o'sha belgilangan daromad bo'lmasligi mumkin. Lekin umumiy narsani aytaman, umumiy narsani olganda qishloq sharoitida eng yaxshi daromad bo'ladigan narsa shu. Qishloqda bundan kuchli daromad arzimagan bir issiqxonada katta daromad qilish qiyin. Chunki bundan oldin tajribalarda o'tkazganman men. Bu ishni qilmasimdan oldin boshqa narsalar ekkanman. Poliz ekinlar ekkanman misolga. Rediska deysizmi, bodring deysizmi, pomodori deysizmi? Qo'yinki issiqxonada nima bo'ladigan bo'lsa shunga harakat qilganman, lekin bu darajada hosil ola olmaganman. Keyingi harakatim shunga o'zgarganki, shundan demak hosil olsa bo'lar ekan, daromad yaxshi qilsa bo'lar ekan. Masalan, mavsumimiz bahor. Bahorda ko'proq daromad qilishimiz mumkin. Kuzga borib ozroq daromad qilishimiz mumkin. Qishda daromad bo'lmasligi mumkin, lekin umumiy jamini olganda kam bo'lmaysiz. Yaxshi pul topasiz. Mana shu qishloq sharoitida liboy yashagan odamni qozonini chiroyli qaynatadi. Bir so'z bilan aytadigan bo'lsam, buni men belgilab manancha topdim, manancha ko'paydi demayman. Shuning orqasidan biz qishloqda oilamizda, mahalla ko'yda bu ushlarni qilsangiz kam ham bo'lmaysiz. Biroq so'rab chiqsa 2 dona bersangiz, qo'shni olib chiqib ketdi desiz, o'la o'lguncha xursand bo'ladi xalq. Mana tomonlardan ham bizni yashga borgan odam buni tushunadi. Shuning uchun shu hunarni biz qilyapmiz shu maqsadda. Endi bir ishni qilishdan oldin asosan daromadni o'ylaysiz, u gapingiz to'g'ri. Shuning orqasidan daromadni topyapmiz, daromad bo'lyapti. Ro'zgarda kamchilik yo'q, muhtojlik yo'q. Oddiy aytganda pul masalasida muammo bo'lmaydi. Faqat yana bitta aytaman, faqat tinmasangiz, harakat qilsangiz. U o'rtacha narxi misolga yil o'nakka boradigan bo'lsa, bitta oddiy odam 4 million, 5 million oladigan bo'lsa, bu mashg'ulon odam 7 million, 8 million olaveradi. Bitta shaxs aytib qo'yadi, bir kishi. 2 kishi bo'lsangiz, 7 milliondan bo'lsa 14 million bo'lishi mumkin. 3 kishi bo'lsangiz, 20 million bo'lishi mumkin. Lekin hali yana aytganim, harakatingizga ham bog'liq. Lekin buni qilib qo'ygan bilan ham o'sha summaga yetkizmasangiz, orqani ola olmasligingiz ham mumkin. Umumiy gap, umumiy gap. Siz qancha harakat qilsangiz, shuncha pul ko'payaveradi. Bir so'z bilan tushuntirsam sizga. Men hozir mondayda belgilab qo'ysam, bir xil odam aytadi, "Ha, bir oyda bu 7 million qilsam, men 11 million pul topardim." Deyishi ham mumkin. Bu tomoni ham bor-da. Shuning uchun aniq aytish qiyin, lekin kam bo'lmaydi. Yana hali aytgan gap, biz jam unaqa katta pulga ham muhtojlik nimamiz yo'q, yoshimiz borib qolgan, biz birinchi o'chirda o'zimizni o'zimiz ovutamiz. Eng asosiy niyat biz shunga ovunamiz. Biz o'tira olmaymiz, yonboshlab yota olmaymiz, bir so'z bilan aytganda. Asosiy narsa bizni yoshda odamga shu nuqtai nazardan bu ishni qilyapmiz. Hozirgi kunda sotilayotgan mana eng asosiy bizni O'zbekistonda ta'rif ketgan ishonga kirgan, ko'pchilik suyadigan, narxi qimmat emas, mana shu turgan gerallar mana. Mana shu mana ochilib turibdi, ko'ryapsizlar? Bular ochilishni boshlagan mana. Mana shular mana shu ger. Eng hali oddiy odamga ham ma'qul kelaveradigan cho'ntak bob mana. Eng oddiy gullar mana mana shu gerallar mana. Ko'ryapsiz? Ha. Ochilishni boshlagan. Yana biz yana shunday qilamizki, ommaga ma'qul bo'ladigan gullarni yetishtirishga harakat qilamiz. Haligi nima desam ekan, boy qiymat gullarga uncha e'tibor qilmaymiz biz. Chunki bizning kelib chiqishimiz, sharoitimiz xalqni ijtimoiy tomondan hisobga olgan holda gul yetishtiramiz. Unaqa qimmat qilmaymiz. Mana mana shu gerang gullarimiz, mana ochilib turgan gullarimiz bor. Beor uyga qo'yib qo'ysangiz ham juda chiroyli turadi. Hurmatli teletomoshabinlar, agarda zerikib qolgan bo'lsangiz,
nima qilishni mashg'ulot qilishni bilmayotgan bo'lsangiz, qana qilsam pulim ko'payadi, ro'zgarim yaxshi o'tadi desangiz, shu hunarga harakat qiling. Ayniqsa qishloq joyda. Chunki qishloq joyda bo'lishni sababi shaharga nisbatan imkoniyat katta. Men aytmoqchimanki, suv masalasi muammo yo'q. Bunga ketadigan asosan molni, qo'ylarni chiqitlari ketadi. Bularga zarurat yo'q. Uyingizda bor, o'zingizda tovug'ingiz bor, tovug'ingizning chiqiti bor, qo'yingiz bor, qo'yingizning chiqiti bor. Molingizning shu narsalar bilan asosan yetishtiriladigan narsa. Shu imkoniyatlardan qishloqda yashab turib foydalanaman degan odam bo'lsa, boshqa yerlardagiga nisbatan eng qulay, eng oson, eng sirdaromad soha shu gulchilik deb o'ylayman.